Elhamdülillahi'llezî enzele ala abdihil kitâbe ve lem yec'al lehu ivaca. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Thumma amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugün biz qarindoshlar aldınғы dersininki ahirasini davomlashtiramiz, ya'ni Sura Hujuratdagi ikki adab haqida to'xtalib o'tgan. Allohning Rasulining oldida adab bilan muomala qilish, har qaysimiz o'zimizningki doirasini bo'lish, Allohning Rasulininki so'z oldida adab bilan hurmat bilan muomala qilish. Uningdan keyin payg'ambar alayhissalomninki so'rinida Rasululloh bayada yuqori ovozda gap qilmaslik, Rasulullohning sunnati bayada o'zimiz bilgancha ish qilmaslik degan mushu mavzuda to'xtalib o'tgan. Bugungi to'xtalgan mavzu 3-adab, o'zaro musulmonlar jamiyatida sog'lom, go'zal, yaxshi bir jamiyatni qurib chiqish uchun birsi-birsininki gaplariga ishonish, qandaq holatda ishonish, qandaq holatda ishonmaslik, bo'libmi fosiqlik bilan tunilgan, axloqsizlik bilan tunilgan odamlarning gapiga ishonmaslik, ishonishga to'g'ri kelsa, bu gapning rostlanganligini tekshirib, uningdan keyin ishonish degan mavzuda to'xtalamiz. Allah subhanahu va taolo to'g'ri so'zlashga nisb qilsin, hammamizni to'g'ri so'zga amal qilishga nisb qilsin. Allah'ninki ayeti Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasiqun binebe'in فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Biz bu ayette birinci olab bu ayetning sebebini bayon qilib o'tamiz. Ikkinchi olab bu tasabbut tekshirishninki hukmininki nima ekanligida qisqacha to'xtalamiz. Uchinchi olab mushundaq gapga ishonishda tekshirishninki islom jamiyatiga bo'lgan ahamiyati haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. To'rtinchi, Alloh subhanahu va taolaninki ne'matlarini tunish va o ne'matga shukr etishninki naqadar zarurligini mush bugungi darsda to'xtalib o'tamiz mush haqida. Yuqorgi oyatninki qisqacha mazmuni: ey iymon etgan mu'minlar, agar sizlarga fosiqlik bilan tunilgan, yolg'onchilik bilan tunilgan, axloqsizlik bilan tunilgan bir odam bir xabarni, ma'lum bir gapni sizlarning yaninglarga ko'tarib kelsa, gapni sizlarga yetkazsa, sizlar bu anglagan gapning haqiqatini tekshirmay turiblar bir ish qilib ketmanglar. Buni avvalcha tekshiranglar. Fatabayyanu degani bu rost gapmi yoki yolg'on gapmi? Bunicho obdan bir tekshirib baqinglar, surishti qilib baqinglar. Agar sizlar mushundaq surishti qilmay, shu fosiqning gapiga ishoniblar, ma'lum bir ishlarni qilib qo'ysanglar, ma'lum o'zingizning qarindishiga yoki jamiyatdagi kishilarga ma'lum azorni yetkazib qo'ysanglar, ma'lum bir qadamlarni bosib solsanglar, o'zingni bilmay qilib keyin pushmon qilib qoldigan, voy isat, nimishqa bu ishni qilgan deman, shu gapning haqiqatini bir o'qib baqsamcho, tekshirib baqsamcho deb pushmon qilib qoldigan ishni-cho qilib qolasizlar. Shundaq pushmon qilib qoladigan ishni qilishdan burun gapning haqiqatini, xabarning haqiqatini-cho obdan bir tekshirib baqinglar degan buyruq. Bu oyatninki shu sabab haqida qisqa ya ko'proq mazmunlarda har xil hadislar kelgan, lekin asosiy hammasi shu bir odamning voqealigi.
U bo'lsa payg'ambar alayhisalom Valid ibn Uqba deb bir odamni Bani Mustalaq qabilasiga zakatni yig'ishga avatgan. Bu musulmon bo'lgan bir qabila. Zakat yig'ishni avatgandan keyin bu odam ularning yutiga berib, ma'lum hadislarda şu qabildagi bir qism kishilar bilan shaxsiy bir adovat vati deyilgan. Bu adamning, bu Valid ibn Uqbaninki şu Bani Mustalaq qabilasidagi kishilar bilan ma'lum shaxsiy adovat vati deyilgan. Ve yana bir başqa hadislarda bularning urf odatda xuddi Yamanlik yozirma shunda pichoq qisib oladigan bizning Uyg'ur musulmonlarimiz burunqi vaqtlarda hammadan pichoq qisib oladi. Hozir hammamiz cheklandi-ku, hammamiz bilamiz. Demak, pichoq qisib oladigan, qilichlarni esib oladigan odati va xalq ekan. Voy Rasulullohning elchisi kelibdi bizning yanimizga deb qilichlarni esib, pichoqlarni esib alohida jutning teshiga bu Valid ibn Uqbani kutuvag'ini chiqqan deydi. Kutuvag'ini chiqsa, mayli adovatning sababi bilan bo'lsin yoki ularning qo'rqgan sababdan bo'lsin, bu kishi darhol qaytib ketgan. Rasulullohning yana qaytib ketgan. Berib ya Rasululloh, ularning hammasi yug'ilib hozir sizlar bilan urushga tayyorlabdi. Madinaga hujum qilmoqchi ekan. Ular dindan chiqib ketibdi, murtad bo'libdi deb mushunaq degan. Mushunaq degandan keyin payg'ambar alayhissalom Xolid ibn Validni bir qism askarlar bilan avatgan. Avatib, lekin sen oldirab hujum qilma. Ularning ahvolini bir uqib baqqan, ahvolini aniq tekshirgan deb buyurgan. Xolid ibn Valid kechida bu jutning yaniga berib, yaqin berib, o'zininki kuzatuvchilarini avatgan. Kuzatuvchilar jutning ichiga kirib, amli ahvolni ko'rib, u yerda kishilarningki azon to'lg'anligi va namoz o'qiganligini ko'rgan. Azon to'lg'anligini anglagan, namoz o'qiganligini ko'rgan. Shuna bilan Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu ning yoniga chiqib, "Voy, ular musulmonkan" degan. Degandan Xolid ibn Valid o jutga kirib, ular bilan ko'rishib, mushunda gap yetdi Rasulullohga, sizlar dindan chiqibdi, zakatni bermaydi ekan deb, shuni biz kelgan. Degandan keyin voy nemish bu, xato tushunish bo'libdi deb, shu yerdan zakatlarni elab bular Rasulullohning yoniga bir qism kishilar Xolid ibn Valid bilan birga kelgan. Kelgandan keyin payg'ambar alayhisalom ishning haqiqatini bilgan. Mush vaqtda yuqorqi oyat tushgan. Demak, payg'ambar alayhisalom agar Xolid ibn Validga hujum qilamiz, yo'qotqin ular murtad bo'libdimi, dindan chiqibdimi degan bo'lsa, nemish kelib chiqdi? Nurg'un musulmonlarning qon to'kilish kelib chiqdi. Bir og'iz gap nurg'un musulmonning qonning to'kilishiga sababchi bo'ladi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo bu oyatni shu alohida posiq sizlarga gap ko'tarib kelsa, ya'ni yolg'onchi sizlarga bir xabarni ko'tarib kelsa, gapni ko'tarib kelsa, uning uchun darhol ishinib ketmanglar. Balki uni tekshirib boqinglar. Mush vaqt payg'ambar alayhisalom ham at-tathabbut yoki at-ta'anni minar-rahman wal-ajalatu minash-shayton. Eg'ir basiqlik, temkinlik, tekshirish bu Alloh tarafdan. Oldirang'ulik qilish, o'zini tutib olmaslik bu shayton tarafdan, shaytondan degan o'zining buyuk so'zini qilgan. Demak, mana bu oyatning shu sababi. Shuning uchun olimlarimiz bu pasiq xabar yetkazib kelsa, buning gapining rost yolg'onligini tekshirish bu vojib degan. Pasiqning gapiga ishonmaslik kerak degan. Ta uning rostligi isbotlanmoqchilik. Qachoniki rostlik isbotlansa, ondan bilamiz. Aslida islom jamiyatida yashaydigan musulmonlar bular rostchilar. Bularning gapiga ishonish kerak.
ularning ishidagi bir odamning gapiga mucho ishonish kerak. Islom jamiyati mushundaq go'zal birsi-birisining gapiga ishonadigan, birsi-birisiga ishonadigan, birsi-birisi bilan muomalasi rasul bo'la oladigan mushundaq jamiyat bo'lish kerak. Mu'minlarning jamoati degan shundaq jamoat bo'lish kerak. Shu bu oyatda injaakum fasiqun binaba'in deb sifatildi. Yani alohida fasiq degan bu so'zincho injaakum ahadun binaba'in demidi. Yani bir odam sizning yaningizga sizga bir xabarni ko'tarib kelsa demay, balki fasiqdan birisi xabar yo'tkab kelsa dedi. Biz buna diqqat qilishimiz kerak. Allah subhanahu va taolaning mushu atalg'uni fasiq degan atalg'uni ishlatganligiga alohida diqqat qilishimiz kerak. Bu oyatni bana qilib birsi-birimizga ishonmaydigan, birisi to'g'ri yaxshi rostchil odam, iymonli odam gap qilsa uning gapiga ishonmaydigan bundaq holat shakllansa islom jamiyatida bu Allohning irodasi xilof. Allohning mu'minlarning kutgan irodasiga zid ish bo'ladi bu. Shuning uchun mu'minlar umumiy birsi-birimizning gapiga ishonishimiz kerak. Har qanday o'zini men mu'min, musulmon deb sanagan odam o'zining mu'min qarindishining gapiga ishonish kerak. Oyatda fasiq dedi. Unda bo'lgandan keyin biz fasiqligini nereden bilamiz? Bir odamdan uning amaliy hayotidan bilamiz. Uning ko'p yolg'on gap qilganligidan, ko'p qatim yolg'on gap qilganligining isbotlanganligidan biz shu fasiqligini bilamiz. Yoki uning amaliy qilayotgan ishlar orqali bilamiz. Shuning uchun har qanday ishimizda alohida gapni tekshirishga, chunki bu tekshirmaslikning o'zi jamoatlar o'rtasida ziddiyatga, jamiyat o'rtasida ziddiyatga, hatto ayol o'rtasida ziddiyatga nurg'un xafalık qilib bordi. Şuna har qanday bir gapni yolg'onchidan, fasiqdan anglasak, axloqsizdan anglasak-cho, uningga ishonib ketmasligimiz kerak, uni tekshirish kerak. Ondan buningdan keyingi oyatda Alloh subhanahu va taolo bütün payg'ambar ummatga, sahobalarga bu fasiqning gapiga ishonib ish qilmaslikning zarurligi, buning muhimligi nima sababdan desa, bu sababni bayon qilgan. Wa'lamu anna fikum rasulullah. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. Bilib qo'yinglar, sizning ishingizda Allohning elchisi bor. Bundaq deyishga bu nayt oson gap. Allohning elchisi bor. Amaliyot Allohning elchisi şu sahabelerinin işi boğan, tepilgan şu dünyada. Lekin biz bu elçinin Allah bilen boğan alakası, Allah taraftan bu elçiye vahiyning tushishi, Müslümanlar şu çağdaki sahabeler her qanday ishni maxfiy qilsin, oshkor qilsin, o'zaro birisi-birisiga uqtumusun, to'g'ri qilsin ya xatolashib qolsin, hammi ish to'g'riliq Allah subhanahu va taolo tarafdan bütün maxfiyatlikni bo'ladigan zot tarafdan payg'ambar alayhissalomga har doim vahiyning tushib turishi. Bu bak ulug' ish. Bu bak katta ish. Yani ey müminlar, sizlar fasiqning gapiga ishonib-cho aldiraqsallik qilib ish qilmanglar. Allohning elchisining ishini tursa, Allah subhanahu va taolaning vahiy tushib turadigan, bu zotga har doim yo'lni ko'rsatib turadigan,
haqiqatni bayon qilib turadigan Allohning elchisi sizning ishingizda tursa, sizlarcho o'zingizni bilgancha ish qilmanglar. Law yuti'ukum fi kaseerin min al-amri la'anittum. Agar Allohning elchisi siz xohlagan bo'yicha, sizning orzuyingiz bo'yicha siz o'ttirib qo'ygan fikrlarga, siz o'ttirib qo'ygan masalalarning ko'p qismida sizlarga ergashgan bo'lsa, sizlarga bo'ysungan bo'lsa, sizlar degan bo'yicha, sizlarning orzuyingiz bo'yicha ish qilib bergan bo'lsa, la'anittum. O'zingizni jafoda qalatinglar, o'zingizni mushaqqatda qalatinglar, o'zingizni qiyinchilikda qalatinglar deydi. Demak, Alloh subhanahu va taolo insonni yaratgan, insonga nimaning manfaatli ekanligini eng biladigan zot. Ala ya'lamu man xalaq va huval latiful xabir. Allah subhanahu wa taala insonning manfaatini, mu'minning manfaatini u mu'mindan mubak, insonning o'zidan mubak yaxshi biladigan. Bo'g'achqa Allah o'zining payg'ambariga vahiy qilib, sizning qaysi ishni qilsangiz sizning manfaatli, sizning dunyo va oxiratlik manfaatli ish ekanligini bayon qilib berdi. Unda bo'lgandan keyin sizlar shuning ergishinglar. Agar Rasululloh siz xohlagan bo'yicha, siz nimani orzu qilgan bo'lsangiz, shuni qilib bergan bo'lsa, siz ko'pincha holatda va ma utitum minal ilmi illa qalila. Ilminglar az. Ko'zinglarning ko'rishini ayt qisqa. Unda bo'lgandan keyin o'zingni jafoga qilib qo'ydigan, o'zingni qiyinchilik qilib qo'ydigan ish shu o'zingni tushib qolatinglar. Xuddi bu ya ayyuhallazina amanu la tasalu an ashya in tubdalakum tasukum. Shuni o'xshashlar. Uni sizlar xohlaganni, sizlar so'rganni qilib beraversa, u chaqda shu jafoga o'zingni qolatinglar. Keyin ondan u jafodan qutulolmaysizlar. Demak, bu oyatdan qarindoshlar, biz ishimizda yetishgan ahli ilmlarimiz bo'lsa, jamoatlashishimiz, demak qarindoshlar, bu oyatdan biz ishimizdagi ahli ilmlarga, ya'ni payg'ambar alayhisolamningki ilmiy varislarga va payg'ambar alayhisolamningki siyosiy varislarga, o'zimizning yetakchilarga alohida bo'ysunish ruhini yetildirishimiz kerak. Biz o'zimizning hissiyoti, o'zimizning orzusi bo'yicha har xil fikrni qilib, voy ma ishni bunday qilsak bo'lmamdi, nima ish falon ishni unday qilmadik, voy bugungi vaziyatda vatanda bunday ig'ir ish bo'lib ketdi, uni qildi, buni qildi deb nurg'un fikrlarni o'tirib qo'yamiz. Lekin bu fikrlar balkim bizningki kelgusimizga nurg'un ziyonni olib kelishi mumkin. Biz bilmaganni ilmiy tarafdan olimlarimiz biladi. Biz ma'lum tushunmagan masalalarni balkim mavada uzun turgan yoki mishada faoliyat qilayotgan siyosatchilarimiz obdan biladi. Shuning uchun bular biz deganni qilib bermadi, yo xalqning ko'p qismining orzusi, umidi mavjud bo'lsa, buni qilmadi deb xapolab o'zimizga ziyonli ishlarni qilib qo'ymay, balki biz o'zimizning jamoatlariningki peshiga chiqib eslashimiz kerak. Ahli ilmlarimizning peshiga chiqib eslashimiz, siyosiy tashkilotlarimizning peshiga chiqib eslashimiz kerak. Tabiiy holda uzun yillik tajribaning sababi bilan balkim yangi bir odam ko'rmaganni ular ko'rishi mumkin. Vaziyatni tushunmagan odamning bir odamga qaraganda ular vaziyatni yaxshi tushunishi mumkin. Shuning uchun aldiraqsonlik qilish, o'zimiz bilgancha ish qilish, umum jamoatga ziyon keltirib qilish ehtimolligi bo'ladi qarindoshlar. Shuning uchun biz mushadiki o'zimizning birligi, o'zimizning Turkistonlik jamoatimizni ziyon uchratmay saqlab qilish bu bak muhim ish. Zarur ish. Vatanimizda hozir ajoyib zulm, ajoyib xaflik qilyapmiz. U yerda tugishyapmiz.
Hazır bütün dünyada bizge nisbeten müşakkep kaldı desek buludu. İslam dünyasının içinde biz bir hatırcam toğudaki yerden müşahidim nurgullarımızda hatırcam emez. Demek müşahideki vaziyette biz şu yüzümüzden her xil cemaatlerimiz, her xil siyasilerimiz, her xil teşkilatlarımız var. Bu teşkilatlaşış, cemaatlaşış, andın cemaatleşkenden keyin bu cemaatlininki peşiga çın esirişini ügünüş bizde tepiliş gerek. Bu ruhni yetildirsek urdu. Biz xalığanlık qıpamide deb renjishning hech qanday o'rni yo'q. Balkim biz xalığanlık qilgan chaqda xapilik qilishimiz mumkin o'zimiz. O'zimiz xapilik qilishimiz mumkin. Musharik Uyg'ur jamoatini xapilikqa, Turkistonlik muhojirlarni xapilikqa ushtirishimiz shu mumkin. Shuning uchun Allah subhanahu va taolo sahobalarni Rasululloh bilan muomala qilgan vaqtda yuqorqi oyatda alohida tanbih bergan. Rasulullohning o'zining ishi bor ekanligini unutmanglar. Va shundaqla sizlar xohlagan ishning ko'p qismini ma'qul deb sizlarga qilib bersa, o'zingizning jafoda qilishingizni o'ylanglar. Xafalikda o'zingiz qilasizlar deb ko'rsatgan. Bu vaqalikdan yoki bu hukmdan, bu yo'l yo'riqdan bizmi bugungi hayotimizga foydalanishimiz zarur. Allah subhanahu va taolo keyingi mazmunda mush yuqoridagi hukmlarga amal qilish, Allohning rasulini ulug'lash, Allohning rasulini adri yetim aqsaqallik qilmaslik, mushunaq fosiqning xabariga ishonmaslik deb mush turlik adabda iymon kalimasi bilan, iymon xitobi bilan chaqadi bizni. Uningdan keyin nima deydi desa, "Walakinalloha habbaba ilaykumul iymon va zayyanahu fi qulubikum." Mana yuqorida men sizlarni iymondan iborat mush xitob bilan chaqagan mush iymonni o'zingizga tanlab olmadinglar. O'zingizga men musulmon bo'lay ya bo'pti. Mush to'g'ri yo'lda turibjima deb bu yo'lga o'z ixtiyoringiz bilan o'zingizga tanlablam, o'z kallangiz bilanlamcho bu yerga yetmadinglar sizlar. Lekin Allah subhanahu va taolo iymonni sizlarga chiroyli ko'rsatdi. Yaxshi ko'rsatdi. Iymonni suydigan, iymon uchun hayotini taqdim qildigan, Allohning buyruqlarini ijro qilishga intilish, Allohning buyruqlarini suyish, mushularning hammasini Allah subhanahu va taolo sizlarning qalbingizga Alloh bekitdi da'vatini. Demak, o'zimizdagi bu hidoyatni har bir mu'min o'zining qalbidagi iymonni, o'zidagi Allohning rasuliga bo'lgan muhabbatni bu Allohdan ekan, Allohdan menga berilgan hadiya ekan, Allohning sovg'ati ekan bu deb tushunish kerak. Men o'zimning iqtidori, o'zimning ilmi ya o'zimningki fikri bilan bu hidoyatga yetdim, bu iymonga yetdim deb tushunmaslik kerak. Walakinalloha habbaba ilaykumul iymon degan mana shu. Iymonni sizlarga chiroyli, yaxshi ko'rsatdi. Iymonni suydigan qildi sizlarni. Sizlarning qalbinglarda bu iymonni shundoq go'zallashtirdi. Buning aksida andin kufrni, Allohga tanishni, gunoh ma'siyatni, yolg'onchilikni, fosiqlikni sizlarga yomon ko'rsatdi. Sizlar kufrni yomon ko'rdigan, kofirni yomon ko'rdigan, kofirning tanlab mangan yo'lni yomon ko'rdigan bu hissiyatni, bu tuyg'uni Allah subhanahu va taolo sizlarning qalbingizga bekitdi. Allah soldi. Shuning uchun sizlar bu ne'matning qadrini bilinglar demoqchi. Ulaika humur rashidun. Mana mushular yuqoridagi iymon
imanni yaxshi ko'rgan, kufr, ma'siyatni yomon ko'rgan, iman yo'lini tanlab mangan mana mush kishilar to'g'ri yo'lda manganlar. Ar-rashad degan arab tilida asl ma'nosi tosh bu. Ya'ni bular al-mustaqimuna ala as-sirati ma'a at-tasallub deb tarjima qilgan. Ya'ni to'g'ri yo'lda nachun tug'anlar. To'g'ri yo'lda mustahkam tug'anlar. Tavranmaslik bilan tug'anlar deb tasvirlagan. Ya'ni yuqoridagi mushu to'g'ri yo'lda tavranmay mustahkam turish. Nereden keldi bu? Desa Allah'ның fazlidan bu. Allah'ның fazli bu. Allah'ның silagi bagini. Allah'ның silagi ata qilgan ni'mati bu. Allah subhanahu wa ta'ala sizning ishingizning hammasini bo'lib turdi. Sizning ishingizning hammasini ko'rib turdi. Allah nayet hikmet bilen ish qiluvchi zot. Demak qarindoshlar, yuqoridagi bu oyatlarda alohida adablar bayon qilindi. Bugungi darsdan bizning oldigan asosliq muhim foydamiz nimalardan iborat desa, birinchisi Qur'oni Karimning prinsip bo'yicha kelgan gaplarga, kelgan xabarlarga qanday muomala qilishni o'rganish. Ya'ni anlagan gapga qanday muomala qilsak, Qur'onning prinsipiga uyg'un amal qilgan bo'lamiz, buni bilish. Ikkinchisi alohida anlagan xabarni tekshirishninki zarurligini obdan bilish. Qanday gapni anglasak, buni cho tekshirish. Xususan bu pasiqdan kelgan bo'lsa. Üçüncüsü, tekshirishninki rost yolg'onligini isbotlashning Allah tarafından ekanligi. Aldirang'uliqning shayton tarafından ekanligini cho bilish. To'rtinchisi, Allah subhanahu wa ta'alaninki ne'matlarini tunish. Iman, islom ne'mati. Kufr, ma'siyatni yomon ko'rish ne'mati. Mushlarni tunish. Mush ne'matlarga qanday shukr etishni cho bilish. Mana bu bugungi darsdagi asosli muhim foydalar. Allah subhanahu wa ta'ala hammamizni mushu bugungi darsdagi muhim nuqtalarga amal qildigan, Allah subhanahu wa ta'alani, Allah'ның rasulini so'ygan, iman, islomni so'ygan, kufr, ma'siyatni yomon ko'rgan, to'g'ri yo'lda mustahkam turgan mu'minlardan qilsin. Allah hammamizdan rozi bo'lsin. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illallah nastaghfiruka wa natubu ilayk.